Opa, ahvolingiz yaxshimi, ayting. Qo'ng'iroq qilolmay qolaman har kun. Ishim ko'p so'zini yodlab olganman. Keling uyimizga diydorlar uchun. Aka, aka, sochingizga oralabdi oq. Charchagan odamday turibsiz nechun? Bir marta suyanib uka deb menga keling, keling uyimizga diydorlar uchun. Singlim, nima gaplar? Ayta qol, singlim, yo'qlab borolmadim. Iltimos, tushun. Ertadan kechgacha ishdaman, bilsang. Kelgin uyimizga diydorlar uchun. Uka, ukajonim, ishongan tog'im, ko'nglim xotirjamdir, sen menga ustun. Ota va onamni xursand qilay deb kelgin uyimizga diydorlar uchun. Jigarlar, jam bo'ling. Keling mehmonga. Bo'laylik hammamiz bag'rimiz butun, bolalik davriga qaytib shu bugun. Keling uyimizga diydorlar uchun. Keling uyimizga diydorlar uchun.